Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 6 may 2023 yil. Tuzilgan Haqiqat, Taraqqiyot va Birdamlik Demokratik Partiyasiga birlashish uchun imzolar berish va imzolar yig'ish ishlari mamlakatimizning barcha tumanlari, mahallalari, viloyatlarida jadal ketyapti. Mamlakatdan tashqarida bo'lib turgan vatandoshlarimiz ham imzolarini jadal suratlarda yig'yapti. Shu imzo yig'ish, imzo berish jarayonidagi barcha ma'lumotlar, dalillar bizning qo'limizga yetkazilyapti. Men yana bir bora so'rayman. Hech biriz imzo berish yoki imzolarni yig'ishdan qo'rqmang, cho'chimang. Bu partiyaga birlashish bizning hammamizning konstitutsiyaviy huquqimiz. Imzo berish, imzolarni yig'ish ishlarimizga hech kim ochiqchasiga bosim qila olmaydi, tahdid qila olmaydi. Shu bois yana bir bora so'rayman. Siz aziz vatandoshlarimdan hech va aslo qo'rqmang. Imzo yig'ish ishlariga barcha viloyatlarda o'sha joyda yashaydigan siyosiy faollar kirishgan. Lekin eng jadal suratlar bilan imzo yig'ish jarayonlari vodiydagi viloyatlarda borayapti. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlari mana shu imzolar berish, imzolar yig'ishda yetakchi bo'layapti va namuna bo'layapti. Men boshqa viloyatlarda istiqomat qilayotgan aholidan, vatandoshlarimizdan sizlar ham imzo berish va imzolar yig'ish ishlarini jadallashtirishlaringizni yana bir bora so'rayman. İmzolarını yig'ish va berish ishlarini 14-chi mayga qadar 14-chi may kunidan kiritamiz. Va bu imzolarni shaxsan mening o'zimga, mening uyimga kelib topshirishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Mana bugun Qoraqalpoq bavurlarımız, cigarlarımız huzuriga, Xorazmga, Samarqandga, bizning partiyaning rahbarlari va faollari yo'lga chiqib, hozir yo'lda ketishyapti. Ben boshqa viloyatlar ham partiyaning vakillari, rahbarlari kelar ekan deb kutib o'tirmasliklaringizni iltimos qilib so'rayman. Biz o'ta kamchilmiz. Va ilgari ham aytganman, ko'plari yoshi ulug', nuroniy tarkibimizda nogironlar. Shuning uchun boshqa viloyatda imzolar yig'ish ishlarini o'sha yerdagi mahallalardagi, tumanlardagi aholining o'zlari tashkil etib yig'ilgan imzolarini 14-chi mayga qadar 14-chi may kuni ham kiritamiz. Menga shaxsan o'zimning qo'limga olib kelib berishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Mana mening uy adresim. Ko'p bora takrorlayapman yana. Toshkent shahar, Yunusobod tumani, 6-chi uy, 42-chi va 43-chi xonadonlar. Bu uy manzilimni mana ekranga ham yozib qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.